O'rtoqlar assalomu alaykum. Amerikadan bizga shunaqangi chiroyli sovg'alar keldi. Bu insonni 7 yoshdan 70 yoshgacha barchamiz tanisak kerak. Mirovoy pop qiroli Michael Jacksonni qo'l mehnatlari bilan chizilgan chiroyli surati. Hozir sizlar bilan buni raspakovka qilamiz. Mana. Plastinka soat. Michael Jackson'ın surati tushirilgan chiroyli plastinkamiz mana. Bizga juda ham yoqdi. Ana endi buni shu yerga ilib qo'yamiz. Bu soatchamizni olib qo'yamiz endi. Bu sovg'amizni chiroyli qilib ilib qo'yamiz hozir. Ana endi sizlar bilan ikkinchi sovg'amizni ochamiz. İkinci sovg'amiz bu. Bu nimaligini hammamiz bilgan bo'lsa kerak. Hozir sizlar bilan buni ichini ochamiz. Hamma bildi, shu bu gitara. Lekin qanaqa gitara? Mana o'rtoqlar. Bunga ham Michael Jacksonni surati qo'l mehnatlari bilan chiroyli qilib tushirilgan ekan. Bu sovg'amizni jo'natgan inson Amerikadan Jay Thomas. Ularga o'zimizni kattakon minnatdorchiligimizni bildiramiz. Bu inson bizni coverimizni, Michael Jackson taronasini cover qilganmiz. O'sha coverimizni sevib tinglar ekan. O'shanga shu sovg'alarni bizga jo'natgan ekanlar. Sizga kattakon rahmat deymiz. Bizga juda ham yoqdi. Aytgancha, bu sovg'alarni Amerikadan bizga yetkazib bergan Samarqandlik Suhrob akamizga ham o'zimizni kattakon minnatdorchiligimizni bildiramiz. Plastinka soatimiz qanaqa turdi? I don't wanna see you, Zed. Do you wanna kill us?